bugun. Ha aka. Ey, bir zo'r g'oya keldi. Ha. Ana u dalada ishlayotganlarni ko'ryapsizlarmi? Ha. Ana shu mehnatkashlarga bir fleshmon qilib, maza qilib, bir kayfiyatini ko'tarib, chiroyli dam olib kelsa, hormaylar deb kelsa qana bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi. Davron cho'ponlashyaptimi? Yo'qda. Ana cho'ponlarni olinglar bo'lmasa. Ketdi. Hormaylar. Maydonga o'xshatdim. Daladagi bir maydon bo'lsa nima qilardingiz? Mana oldi tomoningizga piyoz ekardim. Aha. Orqangizga so'z ekkan bo'lardim. Aka, bunga turgan bir gavdingizdan men ham sizni o'xshatdim-da. Ha? Nimaga o'xshatdingiz? Bunday qarasam dalani atrofida rosa tut ko'p ekan, tutga o'xshatdim aka. Qoyil, bo'lsam nima qilardingiz? Men nima ham qilardim aka? Barigingizni terib pillaga berardim, Qolgan qutgan tutlaringizni bolalari chiqib rassa qoqtirardim aka. Men gullagan yoshlik chog'imda Go'zal qo'limda yalala bobo yalla. Sizni o'xshatdim aka. Yana nimaga o'xshatdingiz? Aka aytsam bilasiz hozir. Voy, milliy do'ppimizga o'xshatdim. Milliy do'ppi. Ha, yaxshi narsaga o'xshatdingiz. Voy, milliy do'ppi bo'lganimda nima qilardingiz? To'lka sizni chupron to'yiga olib yurardim. Bolalar oldida bunaqa gapni gapiravermang. Ertaga sizni doktor ekan, sartarosh ekan deb qochib ketmasin. Jo'ralar. Jonim jo'ra